Salom do'stlar. Biz hozir sizlarni Toshkent bozoridagi Cobalt narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Marhamat. Cobalt 2 2015-yilda ishlab chiqarilgan. 20 000 km yo'l bosgan. Narxi 8800 dollar. Cobalt 4 2014-yilda ishlab chiqarilgan. 65 000 km yo'l bosgan. Narxi 8500 dollar. Cobalt 3 2015-yilda ishlab chiqarilgan. 40 000 km yo'l bosgan. Narxi 8200 dollar. Cobalt 4 2015-yilda ishlab chiqarilgan. 28 000 km yo'l bosgan. Narxi 9200 dollar. Cobalt 2 2014-yilda ishlab chiqarilgan. 12 000 km yo'l bosgan. Narxi 5800 dollar. Cobalt 3 2015-yilda ishlab chiqarilgan. 24 000 km yo'l bosgan. Narxi 8500 dollar. Cobalt 4 2013-yilda ishlab chiqarilgan. 18 000 km yo'l bosgan. Narxi 8000 dollar. Cobalt 2 2015-yilda ishlab chiqarilgan. 32 000 km yo'l bosgan. Narxi 8500 dollar. Cobalt 3 2014-yilda ishlab chiqarilgan. 72 000 km yo'l bosgan. Narxi 7500 dollar. Cobalt 4 2014-yilda ishlab chiqarilgan. 76 000 km yo'l bosgan. Narxi 8500 dollar. Cobalt 4 2015-yilda ishlab chiqarilgan. 9000 km yo'l bosgan. Narxi 10000 dollar. Cobalt 2 2014-yilda ishlab chiqarilgan. 63 000 km yo'l bosgan. Narxi 7200 dollar. Cobalt 4 2015-yilda ishlab chiqarilgan. 26 000 km yo'l bosgan. Narxi 9500 dollar. Cobalt 2 2014-yilda ishlab chiqarilgan. 17 000 km yo'l bosgan. Narxi 8800 dollar. Cobalt 2 2014-yilda ishlab chiqarilgan. 106 000 km yo'l bosgan. Narxi 7200 dollar. Cobalt 2 2014-yilda ishlab chiqarilgan. 32 000 km yo'l bosgan. Narxi 8200 dollar. Cobalt 2 2015-yilda ishlab chiqarilgan. 18 000 km yo'l bosgan. Narxi 9000 dollar. Cobalt 2 2015-yilda ishlab chiqarilgan. 20 000 km yo'l bosgan. Narxi 9000 dollar. Cobalt 3 2015-yilda ishlab chiqarilgan. 25 000 km yo'l bosgan. Narxi 9000 dollar. Do'stlar, agar videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Agar sizni boshqa mashinalarning narxi ham qiziqtirsa, guruhimizga a'zo bo'ling.